بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى حمدار رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوات وسلام نربوسن فأنساهم أنفسهم الله أولارجا unuttirib qo'ydi. Alloh bu oyat karimada bandalarni parvardigorlarini unutib qo'yishdan ogohlantiryapti. Wala takunu kallazina nasulloha fa ansahum anfusahum. Allohni unutganlar kabi bo'lmanglar. Alloh ularga o'zlarini unutib qo'ygan. Alloh taolo siz bilan bizni yaratdi. Kasal bo'lsak shifo beradi. Och qolsak rizq beradi. Xavf xatarga tushganimizda xotirjamlik beradi. Toyilganimizni kechiradi, xatolarimizni kechiradi. Biz uchun rizq qilib berilgan molimizdan bir qismini kimgadir berib nafimiz tegsa yoki obro' e'tiborimiz bilan kimgadir foydamiz tegib qolsa-da, ana shu odam bizni qilgan yaxshiligimizni unutib qolsa, og'rinamiz. Yoki bizni qilgan yaxshiligimizni birovlarga nisbatlasa ham xafa bo'lamiz. Alloh taoloni unutgan odamga nima deb aytishimiz mumkin? Allohni unutish musibat. Alloh taoloni unutish o'lim bilan teng. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masalul ladzi yazkuru robbahu val ladzi la yazkuru robbahu mislul hayy val mayyit dedilar. Parvardigorini yodda tutadigan inson bilan Allohni unutgan inson o'lik bilan tirikka o'xshaydi. Ya'ni Alloh taoloni unutgan inson o'lik bilan barobar. Alloh taolo buyurgan buyruqlarni unutgan Allohning qaytariqlarini unutib chegaralarini buzgan odam boshqa jon zotlardan qanday farqi bor? Alloh taolo insonni mukarram qilib yaratdi. Allohni doim yodida tutsin deb aql berdi insonga. Allohni unutgan insonning birinchi musibati Alloh taolo unga o'zini unuttirib qo'yadi. Ya'ni qilmish qidirmish. Nimani eksang, shuni o'rasan deydi dono xalqimiz. Insonga dunyo oxirat halokati Dunyo oxirat xorligi o'zini unutishdan keladi. O'zini unutgan inson haqiqiy hayotni unutadi. Butun umrini mana shu dunyodagi ozginagina, kichkinagina hayotiga cheklab qo'yadi. O'zini unutgan inson qilgan xatosiga pushaymon qilmaydi. Gunohlari uchun ko'z yosh to'kmaydi. O'zini unutgan inson oxiratiga g'amlanmaydi. Amallarga beparvo bo'ladi. Inson qiyomatda o'zining sadaqasining soyasida bo'ladi dedilar Rasululloh. Odamlar jahannam taftidan, jahannam haroratidan qochib yurgan vaqtida sadaqa bergan odam o'z sadaqasining soyasida bo'ladi. Inson o'zini unutgan vaqtida Alloh bergan rizqini maishatlar, shahvatlarga sarf qiladi. Allohga isyon qilishga qo'llanadi. Inson o'zini unutgan vaqtida o'zini tarbiyalamaydi. Ayblarini kuzatib, kamchiliklarini to'ldirib bormaydi. Qad aflaha man zakkaha. Nafsini tarbiyalab pokizalagan insonlar yutganlar deganlar qatoriga kira olmaydi. Aksincha, qad xoba man dassaha. O'zini o'zi gunohlar bilan ko'mib, Allohning rahmatidan umidsiz bo'lganlardan bo'lib qoladi. Kasal bo'lib turib, o'z kasalligini his qilmaydi. O'zi xastada, lekin xastaligini bilmaydi. Kasal odam o'zini kasalligini bilgan odam davolanadi, Allohga iltijo qiladi, o'zini muhtojligini biladi, tuzalib ketishligi uchun hamma yo'llarni qidiradi. Lekin kasal ekanligini his qilmasa, kasallik ichidan yimirib, kemirib yotsa ham bu inson davolanishlik uchun qadam tashlamaydi. Alloh taolo hammamizni o'zini eslab yuradigan, Allohni unutmaydiganlardan qilsinki, Alloh taolo o'zimizni o'zimizga unuttirib qo'ymasin. Allohumma a'inna ala zikrika va shukrika va husna ibadatik. Parvardigor, sendan o'zingni zikr qilish, seni doim eslab yurib, unutmaslikka, senga shukr qilishga va senga chiroyli ibodat qilishga yordam berishingni so'raymiz. Allohu alam va sallallohu va sallam ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.